Assalomu alaykum hurmatli obunachi, sizlar bilan Bekzod va bugun sizlar bilan o'tadigan mavzuyimiz navigatsiya va ob'yekt yaratish bo'ladi. Xo'p, mavzuni boshlaydigan bo'lsak, birinchi biza oldingi darsda aytib o'tganimdek general proyektga kiramiz. General kirganimizdan keyin standartni bizga kub bilan kamera va svetni ko'rsatadi. Blenderda o'zi navigatsiyani 3 xili mavjud. Buni birinchisi mishkani o'rta knopkasi hisoblanadi. Keyin men sizlarga yana udobstvo qulaylik qilish uchun podskaskani yoqib qo'ydim. Endi boshlasa ham bo'ladi. Xo'p, navigatsiyaning birinchi turi bu mishkani o'rta knopkasi orqali. Mana bu yerda hozir ko'rsanglar bo'ladi qaysi knopkalarni bosib o'tganimni. O'rta knopkasini bosib turamiz va ob'yekt atrofida aylansak bo'ladi. Buni analogi sifatida mana bu burchakda o'qlar joylashgan. O'shani mishkani chap tarafini bosib turib, xuddi shu vazifani bajarsanglar bo'ladi. Xo'p, ikkinchi navigatsiyaning turi bu shift bilan mishkani o'rtasi. Bu orqali sizlar kenglik, tekislik deydimi, kenglik deydimi orqali navigatsiya qilsanglar bo'ladi. Buni analogi sifatida mana bu yerda qo'l turibdi, o'shani bosib turib, xuddi shu vazifani qilsanglar bo'ladi. Men sizlarga analogini aytayapman. Ko'pchilikda mishga bo'lmay qoladigan payt bo'lishi mumkin yoki-da kimgadir bu qulay bo'lsa kerak. O'shaning uchun agar notebookda ishlayotgan bo'lsanglar, mishkani o'rta knopkasi bo'lmasa, bundan foydalansanglar bo'ladi. Agar mishkada foydalanayotgan bo'lsanglar, bemalol bu usuldan ishlatsanglar bo'ladi. Keyingi turi bu o'qlar orqali bo'ladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek X, Y, Z o'qlar bor. O'shalarning bittasini bossanglar, o'sha tarafdan sizni ob'yektingizga qarasangiz bo'ladi. Xo'p, mana keyingilarini ko'rib boqsak bo'ladi. Xo'p, buni analogi sifatida Alt bilan mishkani o'rta knopkasini bosib turib, siz ishlaydigan tarafingizga bursanglar bo'ladi. Mana navigatsiyalarni ko'rib chiqdik va yana bitta navigatsiyaning turi aktiv ob'yekt bilan ishlash. Buni numpad klaviaturadan 0 tugmasi orqali amalga oshirsanglar bo'ladi. Unda siz aktiv ob'yektga yaqinlashib, o'sha aktiv ob'yekt oldida aylansangiz bo'ladi. Xo'p, navigatsiya, yana bitta navigatsiyaning turi bu mana view panelidagi view panelidan navigatsiyani amalga oshirsanglar bo'ladi. Misol uchun men sizlarga aytganimdek numpad klaviaturadan tochkani bossanglar ob'yektga yaqinlashadi. Va home bossanglar numpad klaviaturadan home yoki-da view paneldan home tanlasanglar, sizlar barcha obyektlaringizga qaytasizlar. Misol o'rnida bitta ob'yektni olsaydi, chetga qo'yamiz. Hozir home bosganimizda mana shu 3 ta ob'yektni ekranimizga sig'dirib berdi. Bitta ob'yekt qo'ydim hozir yonga, ekranimizni chetida bo'lib qoldi. Home bosadigan bo'lsak, biz mana hamma obyektimizni sig'dirib berdi ekranga. Xo'p, buni o'chirib turamiz, obyektni kerak emas. Keyingi punkt bu perspektiv va ortografik tasvir. Buni biz kamerani o'tganimizda tushuntirib o'tib ketaman. Local view bu lokal ko'rinish. Misol bitta aktiv ob'yektimiz bor. Biz local view paneldan dodge local view panelni tanlasak, biz ekranimizga faqat aktiv ob'yektni olamiz. Shuni uzoqlashtiradigan bo'lsak, mana bu turgan kamera va svet yo'qolib qoldi. Bitta ob'yekt ustida va bir nechta ob'yekt ustida ishlamoqchi bo'lsanglar, ushbu funksiya sizlarga qulaylik tug'diradi, ancha qulaylik tug'diradi. Xo'p, bundan chiqish uchun numpaddan slash bossanglar, ushbu paneldan chiqishingiz mumkin. Xo'p, va yana bitta narsa, slash bosamiz, ikkita ob'yekt tanladik misol uchun.
ikkita obyektda ishlayapmiz. Bittasida ishimiz tugadi. Misol, svetda ishimiz tugadi. Svetni bosamiz va M klaviaturadan M knopkasini bossak, bizdan so'raydi. Buni chiqarib olingmi? Lokalniy tasvirdan deydi. Bossak, bo'ldi, chiqadi bu. Shunda biz bitta obyektda ishlasak bo'ladi yoki bir nechta obyekt qo'shib olib yana ishlasak bo'ladi. Xo'p, bu bilan tugatdik. Kamerani ham keyin o'tib ketamiz. Bu yerda tasvirlar. Kameradan tasvir, numpad klaviaturadan 0 ni bossanglar bo'ladi. Top bu tepadan. Bularni hammasini mana bu ko'rib turganinglardek numpadda mana 0 bu kamera, 7 bu tepa, bottom yonlar, front oldi, back orqa, right on, left chap 3. Shunaqa. Misol, yana bitta narsa, biz kameradan qarab turibmiz, hozir o'zimizning kameramizdan 9 ni bossak, o'shani inversiya deydi. Inversiya tarafidan qaraymiz. 9 orqali numpad klaviaturadan. Xo'p, keyingisi navigatsiyalar. Kimdirlarga u mishkada ishlash qulay, kimdirlarga klaviaturada ishlash qulay. Shuning uchun Blender dasturchilari, razraботчиклari deymiz. Bizga qulaylik tug'dirish uchun numpadda navigatsiyani kiritib qo'yishgan. Misol, to'rni bosadigan bo'lsak, yonga harakatlanamiz. 6 bu ham yonga, 8 tepa, 2 past, 5 perspektiv ortografik tasvir. Buni keyin o'tib ketamiz dedim. View ga kiramiz, navigation. Bularni hammasini ko'rdik. Yana bitta narsa. Kimdadir mishka bo'lmaydi dedim. Plus va minus sizlarga yaqinlashtiradi. Mishkani o'rtasidagi kolesik deymiz. Kolesikga vazifasini bajaradi. Plus minus. Va yana bular bilan hammasi bilan tanishdik. Aytdim sizlarga numpaddan topasizlar deb. Bular ortografik tasvir. Space bar bu animatsiya bilan ishlayotganda. Bo'ldi, shu bilan tugatsak bo'ladi. Biz navigatsiyamiz va keyingi mavzuchamiz deymizmi? O'shanga o'tsak bo'ladi. Ob'yekt yaratish, ya'ni. Xo'p, ob'yekt yaratish Blender o'zida. Kelinglar, boshqa yo'lni ko'rsataman. Bu yoqda view ko'rib chiqdik biz. Endi add. Add bu qo'shish degani. O'zimizning tilda aytganda, biz eng ko'pi mesh obyektlari bilan ishlaymiz. Mesh obyektlari bu ko'rib turganinglardek plane, cube, cycle, UV sphere, isosphere, cylinder, cone, torus, grid monkey. Mana ikkitasi bilan ko'p ishlamaysizlar. Mana bular bilan, bu figuralar bilan sizlar ko'proq ishlaysizlar. Keling, hammasini bittadan yaratib chiqamiz. Keyin sizlarga mana osonlik tug'dirish uchun Shift A ni bossanglar, xuddi mana shu panel ochiladi. Sizlar ishlayotgan bu joyda. Mana ko'rib turganinglardek biz mesh punktidagi hamma obyektlarni yasadik. Kelinglar, bular bilan birin-ketin tanishib chiqsa ham bo'ladi. Hammanglarga tanish figuralar deb o'ylayman. Torus,
sferani UV turi, oddiy sfera, tekislik, kub, aylana, silindr va kon degan konus shakli. Keyin bular ikkitasi blender ananasiga kirgan desak bo'ladi bularni. Birinchi chiqqan versiyalardan bor bular. Mana bu maymun figurasi, maymun boshi. Blender simvoli desa ham bo'ladi, qanaqadir ma'noda. Bu Suzane deb nomlanadi. Lekin bu yoqda monkey deb yozilgan. Ko'pchilik buni Suzane deb ataydi. Mana bu yerda yana savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Bizda ikkita bir xil razmerdagi va bir xil ko'rinishdagi tekislik bor. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Razmerlari bir xil buni. Faqat bularning farqi ichida keyinchalik o'tamiz. Mana yaqin oradagi darslarimizda sizlar bilan buni o'tamiz. Buni skeleti bo'ladi. Skeletida bular farq qiladi. Mana skeletini hozir ko'rsatib qo'yaman. Boshida biz gaplashuvdik. Mana bu yerda edges degan narsa bor. Edge bu burchaklar soni. Biz oddiy tekisligimizda 4 ta dona bo'lsa, bunda sal ko'proq. Shunda farqi buni. Xo'p, bular bilan keyin tanishib chiqamiz. Mesh obyektlar bilan hammasi bilan tanishdik. Tushundinglar degan umiddaman. Va sizlarda yana savol tug'ilishi mumkin, nega bularni o'tmadik degan. Bularni sekin-sekin biz o'tib keturamiz. Hozirdan bilib qo'ysanglar, keyinchalik ishlatadigan paytimiz sizlarning esingizga kelmasligi mumkin. Chunki buni yaqin orada ishlatamiz, chunki bizga kerak bo'ladigan eng ko'p ishlatadiganlarimiz mana shu obyektlar hisoblanadi. O'zingizlar ozgincha praktika qilinglar, o'zingizlar ustingizda ishlab ko'ringlar, bu narsalarni yasab ko'ringlar. Sizlar уже obyektlarni qanaqa manipulyatsiya qilishi, interfeys bo'yicha qanaqa navigatsiya qilishi hammasini bildinglar. Va o'tgan darsimga qo'shimcha qilib ketaman. Mana bu yerda bizning toolbar degan panelimiz joylashgan. Bu yerda bizning instrumentlarimiz turadi. Misol Photoshop ishlatgan bo'lsangiz yoki boshqa oddiy paint ishlatgan bo'lsangiz, mana shu instrumentlar turgan bo'ladi. Bular nima desanglar, birinchisi bu biz tanlaydigan sichqonchamiz desa ham bo'ladi. Bularni kelinglar hozir ko'rib o'tib ketamiz hammasini. Tweak bu obyekt tanlab turib, joyini o'zgartirsanglar bo'ladi. Buni ikkinchisi select box, bu belgilayotganinglarda kvadrat shaklida bo'ladi belgilar. Uchinchisi select cycle. Bunda mishkani ushlab turib, obyektlardan ob'yektsiz siz uni tanlagan bo'lasiz. Aktivlashtirasiz. Xo'p, to'rtinchisi lasso. Lasso kelinglar buni amalda ko'rsataman. Ko'ryapsizlar? Shu yo'sinda tanlasanglar bo'ladi obyektlarni. Bu ko'proq skeleti bilan ishlayotganda kerak bo'ladi sizlarga. Kursor bu obyektni qayerda yaralishi yoki obyekt razmeri o'zgarayotganda yoki skeleti bilan ishlayotganda kerak bo'ladigan narsa. Kursorni oldik, bu yoqqa qo'ydik. Misol obyektni yaratadigan bo'lsa, plane, kursor qayerda turgan bo'lsa, o'sha yerda yaraladi. Shunaqa, menimcha tushundinglar degan umiddaman. Xo'p, move obyektni, aktiv obyektni joyini o'zgartirsanglar bo'ladi. Ustida manipulyatsiya. Rotate bu aylantirish har xil. Xo'p, scale bu razmerni o'zgartirish. Transform bu rotate, move, scale birlashmasi. Bunda ham joyini o'zgartirsanglar bo'ladi, ham aylantirsanglar bo'ladi va katta kichik qilsanglar bo'ladi scale vazifasini.
Qalam bu sizlarga kerak bo'lmaydi deb o'ylayman. Men misol uchun ko'p ishlatmayman bu instrumentni. Ishlatmayman desa ham bo'ladi. Bunga keladigan bo'lsak, buni ham keyingi darslarda o'rganib chiqamiz. Bu unaqa qiyin narsa emas o'zi. Xo'p. Shu bilan darsimizni tugatsak bo'ladi. Savollar tug'ilgan bo'lsa, kommentariyada yoki Telegram gruppamizda yozib qoldirishinglar mumkin. Savollaringizga javob topasizlar. Sizlar bilan Bekzod bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.